assalomu alaykum hammaga retseptlar kolleksiyasiga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan yumshoqqina chiqadigan pirog tayyorlaymiz bismillahi rohmanir rohiym deb ishimizni boshlaymiz mikser qiladigan idishimizga to'rt dona tuxum bir chimdim tuz ikki yuz gramm shakar bir choy qoshiq vanilni shakari solib mikserda kamida besh olti minut mikser qilamiz shakarlari erib oppoq pishniy massa bo'lishi kerak mana shunaqa massa bo'lganidan keyin mikser qilishni to'xtatib endi ikki yuz millilitr yog' 250 ml sut 250 ml qattiq yoki kefirga 1 choy qoshiq sodani solib yaxshilab aralashtirib uni ham qo'shib qo'sh mikserda yana ozgina bir xil massa bo'lgunicha mikser qilib olib endi 50 dan 50 g jo'xori kraxmali 1 choy qoshiq разрыхлиtelь va 550 g unni ikkiga bo'lib 50 dan o'tkazib mikserda bir xil massa bo'lgunicha aralashtirib olamiz albatta xamir qilishdan oldin duxovkalarni bir yuz sakson gradusga tepa pasti bilan qizdirib yoqib qo'ygan bo'lishinglar kerak qizigan duxovkada pishadi mana xamirimiz shunaqa quyuq suyuqlikda bo'ladi pirogimiz yopishib qolmasligi uchun listimizni ozgina yog'laboai xohlasanglar ozgina margarin sursanglar ham bo'ladi tagiga xohlasanglar to'rtburchak listda ham pishirsanglar bo'ladi man dumalol listda pishirdim diametrini описаniyaga yozib qo'yaman xamirimizni listamizga quyib oldindan qizitilgan 180 gradusli duxovkaga 35-40 qirq minutga qo'yib pishirib olamiz duxovkaga pirog qo'ygandan keyin eshigini kamida boshida 20-25 besh minut ochmanglar ko'tarilmay ichi berish bo'lib qolishi mumkin mana pirogimiz tayyor pishganini cho'p yordamida tekshirib quruq chiqqan bo'lsa pishgan bo'ladi ozgina sovutib kesib dasturxonga tortishinglar mumkin Men qaynoqligidak kesdim videoga olishim kerak edi mana ichini ko'ryapsizlar ichlari bilan bir xil bo'lib pishgan sizlarga ham tavsiya qilaman shu retsept asosida albatta pishirib ko'ringlar ishoninglar albatta inshaalloh sizlarda ham o'xshab chiqadi video yoqqan bo'lsa layk bosib kommentariy yozishni esdan chiqarmanglar keyingi bundan ham ajoyib retseptlarda ko'rishguncha xayr sog' omon bo'linglar